O'zbeklarda bir maqol bor. Nima deydi? Masalan, arabchasiga ittaqi ittaqi sharra man ahsanta ilayhi. Sen yaxshilik qilib qo'ygan odamingdan ehtiyot bo'l. Chunki yaxshilik qilgandan yomonlik qaytadi degan go'yo bir maqol bor o'zbeklarda. Bu maqol to'g'ri emas aslida. Çünkü yaxshilik qilgan odamingdan ehtiyot bo'l, ya'ni yaxshilik qilma. Yaxshilikning orqasi savobni ketitishik, savobga yani yaxshilik yo'q degan tushuncha. Bu iste'morga, bu ya'ni xalq ichidagi axloqni rivojlanishiga, kamolatga xizmat qilmaydi. Hamma bir-biridan ehtiyot bo'lish bo'lib ketadi, yaxshilik kengaymaydi. Yaxshilik odamlarga yuqmaydigan bo'lib qoladi. Nimaga? Yaxshilik qilishdan ehtiyot bo'l. Aslida boshqacha qilish kerak. Bu maqolni boshqachasi Payg'ambar alayhisalomning ta'limotlari bilan qilish kerak. U nima? Ahsin man ittaqayta sharrohu. Yomonligidan qo'rqqan insoningga yaxshilik qilib qo'y. Yomon sizga yomonlik tegishi mumkin bo'lgan odamga yaxshilik qilib qo'yish kerak. Nima bo'ladi keyin? O'sha Qur'oni Karimning oyatida davomida nima degan Alloh taolo? Idfa billati hiya ahsan fa idza allazi baynahu va baynaka adawatun ka'annahum waliyun hamim degan. Siz yomonlikka yaxshilik bilan muomala qilib qo'ysangiz, bu bir sirki, bilmaysiz uni. Sizga yomonlik qilib turgan odam shunday do'stga aylanadiki, qaynagan qaynoq do'stga aylanib ketadi, bilmay qolasiz. Fa idza allazi baynaka va baynahu adawatun ka'annahum waliyun hamim. O'rtada adovat bor odam ham, sizga yomon ko'z bilan qarab turgan odam ham yaxshilikni ko'rgandan keyin do'stga aylanadi. Bu endi umumiy global masalani aytdim-da, endi siz oilada bo'layotgan hodisalarda o'sha yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish kerak. Yaxshi yo'l bilan, keskinlik bilan emas. Keskinlikni reaksiyasi bor, inertsiyasi bor. U qaytish ehtimoli bor. Shuning uchun yaxshilikka harakat qilish kerak. Unda o'sha eng yaqin sirdosh odamlaringizdan sizga xalaqit qilayotgan odamlarni eshitishi mumkin bo'lgan odamlar orqali, masalan, yechishga harakat qilish kerak. Alloh taolo xayrlisini bersin. Salomat bo'ling. Xo'p. Robbi. Xo'p. Aziz birodarlar, bugungi suhbatni shu joyda yakunlaymiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni haqda sobit qilsin. Bugungi suhbatimizni manfaatli bo'lishligini nasib qilsin. Dunyoda ham foydamizga, oxiratda ham foydamizga hujjat qilsin. Ba'zi masalalarda imtihon jarayoni bo'ladi insonning boshida. Inshaalloh ular to'g'risida ham to'xtalamiz.